qildilar. Biroz mazalari yo'q shekilli. Yana nima bo'pti, opajoningizga? Hech tinch o'tirmasganda shu opangiz. Sen botat. Issiq jon, kasal bo'ladi-da. Nega ensam qotmasin-a? Nega ensam qotmasin? Shamol shir itsa, malikayi turandab kasal bo'lib qoladi. O'lmagan bizni jonimiz. Uy ro'zg'or deb uyoqqa chopamiz, bu yoqqa chopamiz, lekin bir marta kasal bo'lganimni esla olmayman. Ki. Shuna gaplaringni bas qil. Juda shoshib turibman. Uchrashuvim bor, muhim uchrashuvim bor. Agar kech qolsam, haligi tadbirkor mas'uliyatsiz odam ekan deb o'ylab, shartnomani bekor qilishi mumkin. Mana pulni opamga yetkazib qo'yib qo'yibman. Nima? Menmi? Ha, sen yetkazsang nima qipti? Undan ko'ra bir issiqroq ovqat qilsang yana ham yaxshi bo'lardi. Baratilib ko'rib chiqarding. Sen ham kelin bo'lib deb qarindoshlarga qaytishni o'rgangin. O'rgatmasizam, o'zim yaxshi bilaman, yaxshi qayishaman. Aytgancha, ana kuni men pul so'raganimda, pul yo'q degandingiz. Mana, opangizga topilib qopti, men so'rasam har doim yo'q bo'ladi, kutib tur, sabr qilib tur. Oy, baraka top ko'r, o'sha kuni haqiqatan pul yo'q edi. Kecha bir yaxshi savdo bo'lib qoldi, yaxshi mijozim kelib qoldi, shundan pul tushib qoldi, xolos, tasodif. Nima, shukr aytgancha senga pul bermay yurganmidim? Ya biror marta so'raganingda pul bermadimmi? Ya bermaganmanmi? Ha, opam pul so'radi. Beryapman, nima yomon ish qilyapman? Yo'q. Juda yaxshi ish qilyapsiz. Bo'pti, buni gaplarni qo'y. Men ishga ketdim. Bo'sin, bo'sin, opasiga bo'sin ekanda, a? Bir qo'ng'iroq bilan ukasi orqali har qanday masalasini hal qiladi. Ukayam opani chizig'idan chiqmaydi. Juda mehribonda bular bir-biriga. Lekin qoyil qolaman. Aytgancha. Shuncha pulni erim qarzga berdimikin, yoki shunchaki ehson qilib yubordimikin? Shunisi noaniq qoldi. Menimcha opasiga ba'zida yashirincha pul berib tursa kerak. Opa pul so'raydi. Men yalinib pulni olib borishim kerakmi shunda? Menga zarar kelibdimi? Kelib, o'zi olib ketsan ana. Bormayman. Erimga esa biror bir bahona toparman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Voy rahmat o'g'lim, yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi. O'qishlaring yaxshi? Ha, yaxshi rahmat. Choy poy ichdingizmi? Voy, bolam. Tushib ketganingdan beri mana shu bosh o'lgur og'rib isitmamam chiqyapti-da. Holim bo'lgani yo'q. Na choy ich oldim, na ovqatga unadim bolam. Ketganingdan beri shu shalpayib yotibman, holim yo'q. Isitmangiz bormi? Hozirgina qaraganimda ana ko'rdingmi? Sen ketganingdan beri isitmam chiqib hali tushgani yo'q-da, bolam. Isitmam ham bor. Menga qara, Ali. Oh. Ertalab tog'ingdan pul so'ragandim. Keliningiz olib chiqib beradi, men ishda bo'lsam. Ovalarsiz degandi. Lekin kelinoyingdan ham darak yo'q. Ishga ketib qoldimi, esidan chiqib bilmayman. Shunda yugurib tog'angnikiga borib kelmaysanmi, Ali? Oyi, o'zi har safar shu tog'amnikiga borganimda kenay menga qandaydir insasini qotirib, do'q gapiradi, menga g'alati muomala qiladi. O'shaning uchun shu hech tog'amnikiga borgim kelmaydi-da. Voy bolajonim. Mayli bo'lmasin. O'zini kutamiz. Balki ishdan qaytayotganda opamni ham bir yo'la ko'raman deb kelib qolar tog'ing. Balkim. Mayli oyi, men oshxonani qaraychi. Sizga bir issiqqina choy damlab kelaman.
Vay, yaxşı bolardı. Seni bergen Xudoyimga ming rahmat. Menga qarab olam. Limon choy damlay qolgin. Qora choyga damla achchiqqina bo'lsin, maylimi? Ha. Shakarini kamroq solgin, xo'pmi? Ha. Vay, jonim, mashhurlikgina. Hali maktab o'quvchisi, lekin hamma tashvish suni bo'ynida. Vay, bir pas yotsam. Vay. Yaş oturursalar mı? Assalamu alaikum dadası. Ve aleyküm assalam. Nam var mıydı, yok mıydı deyip nam kadar geldim. Ay yakışık kıpsız. Şu işi yakışık kıpsız dada canısı. O yüzden yine mi geldiler? Bana ıskına çay damlayıp durdum. Bereket ab. Apam iki gibi varıp gel aldın mı? Kurup gelip pulu verip geldin mi? Hı? Yok. Vaktim olmadı. Burma degen endi nimaga vaqting bo'lmaydi? Dadasi uy ro'zg'or ishlaridan ortmadi. Keyin esimdan chiqib ketibdi. Baraka topkur. Opam kasal edi. Pulni olib borib berish kerak edi. Nimaga olib bormading? Dadasi. Menga ovozingizni ko'tarib gapirmang. Sekinroq gapirsangiz ham eshitaman. Keyin men ofisi xizmatkori emasman. Pul ularga kerakmi? Borib, o'zlari kelib olib ketish kerak edi. Yoki o'g'illarini jo'natish kerak edi. Baraka topkur began emas-ku. Ha, o'zimni opam-ku shundoq olib borib tashab kelsang nima qiladi? Uzoq emas, yaqin bir qadamgina. Opa, siz opangiz, meniki emas. Ana, o'zingiz olib borib berishingiz mumkin. Xohlasangiz, opa uka birgalikda boshingizni boshingizga qo'yib uxlasangiz ham bo'ladi o'sha yerda. Bor pulni olib chiq. Hozir. Cho'g' ekam. Berganimda ko'proq edi-yu, nimaga ekam? Ro'zg'orga ishlatdim. Nimaga ishlatasan? Nimaga so'ramasdan pul olasan? Nimaga o'g'irlaysan? Sorasang beraman-ku. Bu nima deganingiz? Ro'zg'origa ishlatdim deyapman. Nimaga o'g'irlayman? Menga ham pul bersangiz, mana shu puldan olmasdim. Opangiz aslida ularga bunday menga naqarog'i ham bo'laveradi. Shunaqami? A? Nega ikkita odamni bir xil ko'zda ko'rmaysiz, dadasi? Opangiz opangiz-da, men xotiningiz. Mana shu gaplaringni bas qilgin. Qanaqa bemehr ayolsan-a? Bahala yoz. Ba'zida umrimni sen bilan o'tkazishga chidab yashashimni o'ylasam, afsuslanib ketaman. Dadasi. Dadasi. Yaxshi bo'lib qoldingizmi opa? Ancha tuzalib qoldingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Voy. Rahmat uka, Xudoga shukr. Ancha yaxshiman. Ko'rinishingiz yaxshi. Rahmat. O'zing yaxshimisan? Uydagilar, Gulmira, bolalaring hammasi yaxshimi? Yuribdi, hammasi yaxshi yuribdi. Bugun sizni so'rashga ham chiqolmadim. Ertalabdan ish ko'paygandan ko'paydi deng. Mayli, mayli, qo'yaver. Sen ishdagi odamsan. Men yaxshiman, ahvolim yaxshi. Ancha sog'ayib qoldim. Seni ham hadeb ovora qilgim yo'q ukajon. Ya, unaqa demang. Ovorasi bor. Menga qara. Eslaysanmi? Ota-onamiz tirik paytlarida qanday baxtli yashardik. Bundoq o'ylab qarasam, o'sha paytlarni suvga oqizib yorgan ekanmiz. A? To'g'ri. Sho'x edik-da. Juda ham sho'x edik. Esingizdami? Hali biror to'polon qilib qo'ysangiz, oyim dakki berishi boshlashi bilan u aytmaslardan oldin burchakka borib olib qo'lingizni ko'tarib turardi. O'zingchi, o'zing. Seni urushni boshlaganlardan xontaxtani tagiga o'zing otarding-ku. Ha, qo'rqardim-da, ya. Voy.
Qanday bebaho davrlardi-da, Ravshan. Hozir ota-onamiz o'tgandan keyin qo'ni-qo'shnilarimizga, qarindosh-urug'larimizga yaqin bo'laylik deb, poching o'tgandan keyin ham o'zimiz ham yolg'izlanib qolmaylik deb, senga yaqin turaylik deb ota-onamnikiga ko'chib kelib juda ham to'g'ri ish qildimmi deb o'ylayman-da, Ravshan. To'g'rimi? To'g'ri. Mana hozir ota-onamning uyida. Lekin ota-onamiz yo'q-da, Ravshan. Bir o'zim, jiyaning Ali bilan suppayib qoldik. E nimaga unaqa deysiz? Ha, uyim uzoq emas-ku. Zerikan paytingiz chiqing, opa uka gurunglashib, chaqchaqlashib o'tiramiz. Ay, Ravshani, seni har kuni ko'rgim keladi, ukajon. Lekin ishtasanda, xatib bezovta qilaverishga xijolat qilaman, uka. Yo'q. Xijolat qilaman, uka. Yo'q, bu gapni bir aytdingiz, boshqa aytmang. Xo'pmi? Ha, keyin opa, mana azgina pulni sizga olib keluvdim. Dori-darmoningizga ishlating. Voy. Qo'yavermaysanmi, uka? Voy. Rahmat. Baraka top. Menga qara, hali oyligimni olmadim, lekin olganim bilan qaytaraman senga, xo'pmaylim? Ha, yana boshladingizmi? Ha, bu pulni sizga qarz deb berayotganim yo'q-ku. Qaytarishingiz umuman shart emas. Xohlaganingizcha ishlatavering. Kerak bo'lsa yana beraman, xo'p? Voy, ukajonim, o'zim o'rgilay sendan. Alloh omin, topgan tutganingga baraka bersin. Ko'p-ko'p puldor amaldorlardan bo'lgin. Aytganingiz. Rahmat, uka. Rahmat. Bo'lmasa mana uyga chiqing. Menga xizmat yo'qmi? Hozir shoshma. Ali? Ikki tog'ang bilan so'rashib ketdim, bolam. Qarang, bezovta qilmang. Darsini qilaversin, bezovta qilmang. Xo'pmi? Xonasida dars tayyorlayotgandi-da, rostdan ham. O'qish kerak. O'qish kerak. Darsini tayyorlasin, bo'lsa. O'qsa senday puldor bo'ladi. Alloh xolisi. Rahmat. Charchamayman. Kelib turgina? Xo'p. Mayli. Uydagilarni so'rab qo'ygin. Yaxshi borgin. Xo'p. Qalaysan? Qalaysan? Ko'chada nima qilib turibsan? Ha, o'y o'ynayotgandim. Qaraqana qiziq-qiziq o'yinlar chiqib ketayotganini. Zerikmaysan ham o'ynasang. Qani? Mana. Oho. Rostdan ham zo'r o'yinlar ekan. Lekin men bunaqa o'yinlarni o'ynay olmayman. Senikidagi telefonim ham yo'q. Ha, bunaqa telefon qayerdan olarding? Men o'zi odamga zo'r qoldirganman, yalinib. Ha? Qayerga ketyapsan? Men repetitorga ketayotdim. Xolasang, yur birga. Ha, yo'q, men o'rtoqlarimni kutayotdim. Ha, mayli, bo'lmasa men ketdim. Voy, mamani. Sotib olish kerak-ku buni. Ravshanjon, meni yaxshi taniysiz. Yaxshi bilasiz. Necha yillardan beri siz bilan savdodaman, aldamasam kerak? Albatta, aka. Bo'ldi, kelishdik dedim-u sizga. Men roziman. Uka, ishimizni olg'a ketishi ham pulga kelib taqalyapti-da. Agar men aytgan loyihani qilsak, ham o'zimiz daromad olamiz, ham ish o'rni yaratamiz, ham kelajakdagi ishlarimizga poydevor qo'ygan bo'lamiz. Yaxshi aka, loyihangiz menga ma'qul keldi. Foizga bo'lsa ham pul topaman, xavotir olmang. Barakalla ukam. Tavakkalchilik ham ba'zida omad keltiradi. Albatta, albatta omad keltiradi tavakkalchilik. Ishlarimiz rivojini bersin aka. Unda men tovarlarni gaplashaveraman. Siz harakatni boshlayvering. Xo'p aka, bunisidan xavotir olmang. Xo'p. Salomat bo'ling. Xo'p, xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Rahmat. Bezovta qilmadimmi? Ha, aka, shu bir azgina pul kerak edi. Albatta foizga. Albatta foizga. Ha, ko'p emas. Yo'q. Ko'p emas.
Assalomu alaykum ayo. Voy, va alaykum assalom bola. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi kelib qoldingmi? Ha, yaxshi, rahmat. Ha, bu nima bo'ldi imtihonlaring? Yaxshi bo'ldimi bola? Ha, bo'ladi ayo. Yaxshi o'tib oldingmi? Ha, yaxshi, rahmat. Menga qara Ali. Endi bir ona bola bo'lib gaplashib olaylik. Mana hozir kattagina bola bo'lib qolding-a? Maktabda ham yaxshi baholarga o'qiyapsan. Bundan keyin ham yaxshi baholarga o'qishga harakat qilgin, xo'pmi? Men bor kuchim bilan senga borimni sarflab o'qityapman. Ko'proq kitob o'qigin. Ko'chada behudaga yuradigan, telefonlar o'ynab yuradigan o'rtoqlaring bilan ko'p ham do'st bo'lma. Ko'pincha kitob bilan do'st bo'lgin. Kelishdikmi? Ana undan keyin mana men degan joylarga mazza qilib sayohatlarga borasan. O'zing bilan qo'shib meni ham ovolasan. Maylimi? Mayli, maylilikka mayli-yu. Lekin oyi o'quv markazimdan oylik to'lov pulini so'rashdi, oyi. Oy oxirlab qolgan ekan. Bermasak bo'lmaydi. Qara bolam, ism qursin bu kasallikda boshim bo'lib xayolimdan ko'tarilibdi-yu seni to'lovlaring. Repetitorlik to'loving borligini bilardim. O'sha kuni tog'ang ham dorilaringizga ishlating deb pul bergandi. Voy, sizgina hammasini ishlatib qo'yibman bolam. Mayli, qo'y. Bolalarni oldida bugun rosa uyaldim doyi. Agar iloji bo'lsa bugun berib yuborsak juda yaxshi ish bo'lardi. Voy. Bolajonim, Ali, a nimaga uyalasan? Usting but, qorning to'q, birovdan kam joying yo'q. Xunik bola emassan. Chiroylikkina suqsurdagina yigitsan. Tarbiyang chiroyli bolajonim. Ustiga ustak yaxshi o'qiysan. Endi birgina shuni repetitorlik to'lovingni qilib bera olmaganimga xafa bo'lyapsanmi? Menga qara, Ali, xafa bo'lma bolam. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'lmasam tog'ayinikiga chiqay. Tog'ayingdan yana ozgina qarz so'rayman. Yaxshi bo'lardi, oy. Lekin tog'ing uyda bo'lmasa-chi? Chiqib ko'ring, balki uydadirlar. Siz borib tog'amdan pul olib kelguningizchi, men kiyimlarimni kiyib, choylarimni ichib, narsalarimni taxlab tayyor bo'lib turaman. Kelganingizdan keyin ana oylik to'lov pulini olib ketaveraman o'qishga. Mayli, bo'lsa kelishdik. Qani boring-chi. Tog'ing uydami? Mana shu bolishlarni shu yerga qo'yib qo'ying. Bo'lmasa men ham narsalarimni taxlayman, oy. Xo'p, bolam. Ali, menga qara. Oshxonada issiq choylaringni tayyorlab qo'yganman, bolam. Choyingni ichib turgin. Voy, bolam. Qursin. Bechora bolam dardini ichiga yutib, oxiriga kelgungacha ham indamasdan yurgan ekan. Meni bo'lsa esimdan chiqib ketibdi. O'zim o'rgilay sendaqa boladan. Bolajonim. Bir gapimni ikki qilmaysan. O'g'lim, hozir men borib kelaychi. Voy, bu safargi gap pulini men olaman-da. Ravshan. Bo'pti, o'rtajon, telefon qo'raman. Gulmiraxon, kelin, uydamisiz? A, men mehmonxonadaman, kelavering. Gulmiraxon, kirishga mumkinmi? Assalomu alaykum, opajon. Keling. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz? Gulmiraxon, mazangiz yaxshimi? Shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Shamollab qoldi deb eshitdim. Tuzalib qoldingizmi? Ha, ha. Shamollab qolgandim. Hozir ancha yaxshiman, Xudoga shukr. Ancha oyoqqa turib, tuzalib mana o'zim keldim yoningizga. Ha, o'tirib turing, men choy poyga qaray. Yo'q, yo'q, haligi ovora bo'lmang, Gulmiraxon. O'tiring, o'tiring. Gapiravering, opa. Ha, yo'q, yo'q, Gulmiraxon, shoshmang. O'zim chaqirib kirib kelganimdan ukam uyda bormikin debman. Ravshanjon uyda yo'qmi? Ishga ketganmidi? Opa, bunaqa paytda uchingiz ishlaydilar. Uyda nima qilinglar? Haligi Gulmiraxon. Labay. Haligi Ravshanjon uyda yo'q ekan-u, shunga o'zingizdan so'rab qo'ya qolay. Nima so'ramoqchisiz? Gulmiraxon, ozroq pul kerak bo'lib qolgandi-da. Shunga qarz so'rab chiqqandim. Oylik olsam
olib chiqaman. Hadimay oylik olib qolaman. Qarz so'rab chiqdim deng. Yaqinda ukiz pul bergandilar. Yana qanaqa qarz, opajon? Ha, to'g'ri ukam. Baraka topsin, ukam pul berdi Gulmiraxon, lekin ko'rmaysizmi, juda qattiq shamollab yotib qolganimga hamma pullar ishlatilib ketdi-da. Ayni hozir kerak bo'lib qoldi-da, juda ham zaril Gulmiraxon. Aksiga olib oyligim ham hali chiqmadi, kech kelyapti. Berib turing. Oylikdan oylikkacha pul yetkaza olmayapman, deng, opa. Qachon yetkazgansiz? Qachon oyligingiz yetgan? Qachon? Shu nomi qarz, lekin aslida sadaqa so'rashlaringiz tugaydi. Opajon, qachon ayting menga? Shunga juda ham qiziqamanda. Bu nima deganingiz? Qachon men sizdan pul so'radim? Endi yoningizga qarz so'rab keldim-ku. Mendan emas, ukingizdan so'raysiz. Hali pul olganlaringiz ham esingizdan chiqib qoldimi, a? Ana kuni ukingiz pul olib chiqib berdi-yu? Siz esingizdan chiqqan bo'lsa, meni esimdan chiqqani yo'q, opajon. To'g'ri, lekin men hozir qarzga pul so'rayapman. Sadaqa so'raganim yo'q. Ey, bo'ldi qiling. Bilaman-u sizni qarz so'rashingizni. Aslida qarz, lekin u qarz qaytmaydi. Men bilaman-ku. Mushiday muloyim bo'lib, ukajon, ukajon deb kelasiz-da, lekin qaytarish kerak bo'lganda esingizdan chiqib qoladi. Shunaqami? Menga qarang Gulmiraxon. Men har doim qarz olgan bo'lsam qaytaraman deyman. Lekin ukam, ukiz bilaman. Ukiz kerak emas, opa. Deb pulni olmaydi. Shunaqami? Tan oling. Pul olmaydilar-ku. Menga qarang, opajon. Bu sadaqa bo'lmaydi, nima? A? Bo'pti Gulmiraxon. Unaqa gapiradigan bo'lsangiz, meni qarz so'rab keldi deb hisoblamay qo'ya qoling. Lekin bunchalikka borishingizni yetti uxlab tushimga ham kirgizmagan ekanman. Meni kelganim shu uyda ukam bor, jigarim bor deb ko'nglim tortib bemalol kelgan joyimda Gulmiraxon. Men sadaqa tilab kelganim yo'q sizdan. Opajon, menga qarang. Agar pul so'rab bu xonadonga keladigan bo'lsangiz, aslo kelmang, tushundingizmi? Bizning uyimiz pul ishlab chiqaradigan fabrika yoki zavod emas. Bas qiling. Men o'rnimda bo'lganingizda bundan battar gapni gapirgan bo'lardingiz, tushundingizmi? Erim menga pul kerak bo'lganda bir tiyin bermaydilar, lekin sizga avaylab asrab qo'yadilar. Tushunyapsizmi? Meni ham jahlim chiqadi-da. Gulmiraxon, sizni eringiz meni jigarim, meni ukam bo'ladi. Shuni unutmang, opajon. Sizni ukingiz bo'ladilar, a meni erim. Sizni har xarajatingizni to'lash uchun meni erim kafillikka olmagan. Bu uyda hech narsa, hech narsani qilib olmaydi. Agar meni mehribon ota-onam meni yarmim erim hayot bo'lganlarida edi, men shunchalik qiynalmasdim. Birovlarning oyog'ini ostida xoksorlik qilmasdi. Kimlarnidir eshigiga borib
qarz ham so'rab yurmasdi. Hamma singari baxtli bo'lib, ko'nglim to'lib, uyim to'lib yashardim. Yok. Yok. O'sha kimlardir jigarimning jufti haloliku. Axir yonimda hech kim bo'lmasa ham Ravshanjon ukam bor-ku. Agar u ham bo'lmaganda men nima qilardim? Lekin kelinimdan qarz so'rab xato qildim. Shoshdim. Undan ko'ra 7 yot begona odamlardan so'rasam bo'lmasmidi? Berishmasmidi? Albatta berishardi. Kelinni qanaqaligini bilardim-ku. Nega ukamni kutmadim-a? Nega u bor vaqtida bormadim-a? Balki ko'nglim shuncha ozorlanmagan bo'larmidi? O'zimni yerga urganim qoldi uni yonida. Ey Xudo, menga sabr ber. Ukamni ham men uchun har doim sog'-salomat saqlagin. O'tiribsanmi? Voy. Assalomu alaykum dadasi. Alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Ha, mana ular hammasini senga olib keldim. Rostdan-a menga olib keldim. Ha, rostdan senga. Voy, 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 ularni chiroyliligini. Voy. San to'ygin dedim-da. Dadasi. Hazillashyapman. Bugun kayfiyatim yaxshi. Voy. Voy, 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 voy. Nega kayfiyatingiz yaxshi, tinchlikmi? Voy. Bilmadim, to'g'ri qildimmi, noto'g'ri qildimmi? Har holda bitta ish boshlab qo'ydim. Qanaqa ish boshladingiz? Tadbirkorlik desa ham bo'ladi. Xudo xolasa, xudo barakasini bersa hech gap emas. Ishon, tez orada boyib ketamiz. Mana o'shanda mana o'tirishlaring ham mensimay qo'yasan hali. Hammasi yaxshi bo'ladi, dadasi. Barakasini beradi. Barakasini bersa ish qilar. Ay, biram xursand bo'lib ketyapman dadajon, ichimga sig'mayapman xursandligimda. To'g'ri kuya. Mashinam bilan mana shu uyimizni garovga qo'ydim. 900 million qarz oldim. Oy, hammasi joyida dadajon. Hech qisi yo'q, yo'llaringiz ochiladi, to'lavorasiz. To'g'ri kuya, lekin haligi qarzni qaytarish muddati sal yaqinroqda, o'shanga o'ylanib xavotir bo'lib turibman. Cho'chimang. Cho'chimang, olg'a qadam bosing. Hammasi yaxshi bo'ladi, beravaramiz, to'lavaramiz. Voy, ishni bunaqa cho'chib boshlamaslik kerak. Ha, ilohim, shunaqa bo'lsanda. Endi nima bo'lsa ham ishimiz o'xshab qolsin-da. Xudo barakasini beraman desa hech gap emas. Voy, dadasi. Ishlaringiz o'xshab qolsa, menga bitta mashina olib berasiz-da. Ha. Bitta mashina sizdan aylansin. Xudo xolasa yaxshi bo'lib qolsa bo'ldi. Ovqating tayyormi? Ovqatim tayyor. Siz kiyimlaringizni almashtirib chiqing, men ungacha sizib qo'yaman. Xo'p. U kunlar qachon kelar ekan? Qachon mashinamni minib, hammani kuydirib, voy, asosiysi dugonalarimni kuydirib, papap qilib yurar ekan mana. Voy, ichimga sig'may ketyapti. Voy.
Tezroq chiqing dada jonisi. Voy voy voy. Shu yerdami-de? Ha? Men uyda, xonada o'zimman deb o'ylayman. Nima qilyapsan? O'zim Arslonim, o'zim toychog'im. Ha, oyi, namuncha xursandsiz? Ha. Xursandligim bilinyaptimi? Ha? Yo'q, nega xursandsiz? Voy bolajonim, hali yanada boyib ketamiz. Dadang ish boshlabdilar. Oyi, tush ko'rdingizmi yoki fol ochyapsizmi? Ey, qanaqa tush, qanaqa tush? Dadangni o'zlari aytdilar. Katta ish boshlaganlarini. Sizlar ham boylarga o'xshab, chet ellardan uy olar ekansizlar-da. Dadangni ishlari o'xshasin. Bu ishni ham qildiraman. Eng zo'r shaharlardan uy oldiraman. Dubaydanmi, Turkiyadanmi? Oyi, menga iPhone 15 olib bering. Ha, iPhone 15 olgilar kelib qoldimi? Hatto meniki o'nichi. Voy, jonim bo'ldi, olib beramiz. Meni telefonimni Ali ko'rsa, qotib qolsa kerak. Yana o'sha Alimi, a? Yana o'sha Alimi? Har gapingni birida ammen yoki ammeni o'g'li ishtirok etish kerak-a? Xuddi ular bilan birga yashayotganga o'xshayman. Gapirma o'shalarni, gapirma. Ularni ismini eshitsam, ularni ko'rsam asabiylashadigan bo'lib qolganman. To'g'ri, oyi. Baribir bizlarga yetisha olmaydi-ku? To'g'ri. Bizaga yeta olmaydi. Ulargacha o'sha eski chorig'i yarashadi. Oya, bechora Alini, sensori ham yo'q. Bechora oddiy telefonda yuradi. Gapirma deyapman. Gapirma. Hamma orzularimni tarqatib yubording. Bir darsingni qil, yana o'sha Alimi. Bir. Har ikki gapini birda ammasi yoki Ali. Bu uyda tinchlik bormi, yo'qmi? Dadasiga o'xshaydi-ya, qarindosh urug'i desa o'lib qoladi. Birortasi menga o'xshamagan. Nima, aka, o'ylab gapiryapsizmi? O'zim ham dog'da qoldim, bilmay qoldim. Qo'rqitmang meni.
bilan sog'lomligingiz bormi aka? Bor edi. Pulni olib qochib yuborishdi. Endi nima qilamiz, ayting, nima qilamiz? Men qidiruvdaman. Menga qo'ng'iroq qilsang. Nima? Men shuncha pulga kuydimmi, endi nima bo'ladi? Ya jon aka, shuncha qarzni qanaqa to'layman, ayting, qanaqa qilib to'layman? Ravshan? Voy, Ravshan! Voy, Ravshan, tinchligimi nima bo'ldi? Nima gap? Boshing aylanib yiqilib tushay dedingmi yoki? Rasvo bo'ldi. Opa, rasvo bo'ldi. Uyga kiraylik. Qo'ni qo'shnilar ko'rmasin. Hammasi rasvo bo'ldi. Yur, yur. Voy, o'zingni bos, ukajon, o'zingni bos. Voy. Voy, ukajonim. Voy. Men nima bo'ldi? Bundoq gapirsang-chi. Ehtiyot bo'l. Voy. Voy, ukajon, nima bo'ldi? Ey, biror nima desang-chi, nimaga og'zingga talqon solgansan? Uyim kuydi, opa, uyim kuydi. Nimaga kuyadi? Ay, kelin. Gulmira. Gulmira kelin. Voy, qulog'ini tom bitganmi buni? Gulmira xon chiqsangiz-chi. Suv olib keling, suv. Nima gap? Nima bo'lib, olib chiqing, mazasi bo'lmayapti ukammi? Dadasi nima bo'ldi sizga? Ay, suv olib chiqing. Ey, o'chib turibding. Dadasi nima bo'ldi? Gapiring, dada, jonisi nima bo'ldi? Uyimiz kuydi, xotin. Uyimiz kuyib qoldi. Uyimiz kuydi? Nimaga uyimiz kuyadi? Nima uchun uyimiz kuyadi? Gapirsang-chi. Tushuntirsangiz-chi. Gapirsang-chi, bundoq gapir. Opa, mana shu uyni, mashinani garovga qo'yib katta qarz olgan edim. Bir ishga tikkan edim. Xo'sh. Muttahamlar ekan. Tush qoldim. Shuncha pul. Uyimiz qo'shdi. Voy, mayli, ukajon. Ukajon, o'sha pul sog'ligingdan azizmi? Muhimi sog'lomsan. Sog'liging joyida, qolgani hammasi topiladi. Bir harakat qilarmiz. Qayerdan topaman, qayerdan topaman? Kimga yomonlik qilgan ekanman? Ha, kimni qarg'ishini olgan ekanman, ha? O'zim o'rgilay sendan. Sen hech kimdan qarg'ish olmagansan. Jon, kim bunaqa dema? Menga qara. Menga qara. Men uyimni sotaman. Sen uchun. Maylimi? Undan keyinchi haligi jiyaning aliga atab pochchay 10 sota yer olib qo'ygandilar. O'shani ham sotaman. Seni qarzlaringni uzishga bemalol yetadi. Muhimi seni qarzlaringni hammasini to'lab qutulamiz, hammasini yetadi. Kerak emas, nimaga siz sotasiz? O'zimi qarzim, o'zim to'layman. Ukajon, axir sen shunday tursang, men qanday indamasdan qarab turaman. Opa, o'zim to'layman. Yo'lini topaman. Ravshan, Ravshan uka, yo'q demagin.